Ho, Yoq keyin, bu yoqqa qarab. Hozir. Yaxshimisan? Bezovta qilmadimmi? Ya, rahmat. Qara, tinchmi? Ha, rahmat. Nima bo'pti bugun kechqurun o'tirish bassenda? Bo'pti, hammasi joy-joyida. Bor bo'ldimi? Bitta Bekzod kelmayapti faqat. Bekzod kelmayaptimi? Qolgan hammasi, hamma bolalar kelyapti. Ha, Bekzod o'zi yaxshi bola. To'ra ham kelyapti, boru. Ya, u To'raga ishonch yo'q. To'ra o'zi nuqul hammani uyushtiradi, o'tiramiz deb yig'aman deydi-da, o'sha kuni keyin yo puli bo'lmaydi, yo ishxonadan chaqirib qoldi deb aldab bahona qilib, xullas unga ishonch yo'q. Hozir ikkitami, uchta gapdan beri kelmayapti shekilli o'zi. Nima menga kelaman dedi? To'ra telefon qilsa, "Men boraman" desa, "Ha, ha" deb qo'ygan, uni hisoblamagan. Hamma o'zi foydasi yo'q bola u bola. Mana To'rani o'zi qo'yapti. Gaplash, gaplash. Ha, To'ra qalaysan? Yaxshimisan? Oldingi safar ham mana shunaqa qilganda. Ha, bugun basseyn bor. Keladigan bo'lsa kelsin, Gap. bo'lsa mana shu yig'ishtirib To'g'ri. qo'ysin. Hamma ulfatchilikdan chiqib ketsin-da, boshqa kuruq qilib olsin o'ziga o'zi. Ha, erkin keyin ani nuqul boraman deydi-da, bormaydi bu. Keragi unaqa bolalarni, hamma shunaqa deb qo'ygin, gapir. Okey. Men o'zi gaplashing. Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Ne? Ya, ya, xafa bo'lma, o'zing gaplash, o'zing gaplash. Ha, ha. Ha, bitta Bekzod kelmayapti. Oldingisida ham mana shunaqa qilgan. Ani kimgadir to'yini ham berish kerak edi, darrov bahona qilib, "Men bora olmayman, uzr." Ko'p paytda ham qorasini ko'rsatmagan, bilasanmi? Ishim chiqib qoldi, zari isini bilib olsa bo'ldi, kelmaydi. Yana choyxonada vaqtli, etkim o'shaqada choyxonada vaqtli ketib yuboradi. Tayini yo'q, foydasi yo'q. Aka, men shu gaplaringizni ayting, aka, o'zingiz O'zing gaplash, o'zing gaplash. Xafa bo'lib qoladi. O'zing gaplash. O'zing gaplash. bo'lmasa jim turing. Ha. Ha, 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 o'zim xarajat qilganman. Ovqatdan aytib topgandi bir marta. Esingizmi? Ha, ha. Ovqat yaxshi qila olmabdi, o'xshata olmabdi. Ana ovqatlarning tagiga olibdimi? Ovqating undan ovqatdan ayib qidirib darrov ketib yuboradi. Unaqa bo'lsa-chi, o'sha yig'ishtirib qo'ysin. Men bunaqa Ha, ovqat bo'pti, bo'lganda mayli. kelmasdim. Ha. Nima keragi bor? Undan ko'ra meni bu yerda yana ikkita kurugim bor, o'shalarni o'tirgan qo'yib qo'ydimi? Aka, men o'zi telefon qilib beraman, o'zi boshqa hamma gaplarni gapiring. Ya, gapir. Bopladigan lekin mana shunaqa boplash kerak-da. Yaxshi oldin aytib turdim. Bo'pti, hali ko'rishamiz. Xalaqit berdingiz.